beginners. Hangler beginners? Dışa takıp bana sanıyor salon bu. Haa takriban mi bu? Ne bu sana mi bu? Ben hangisi böyle bırakın da mı yok? Assalamu alaikum YouTube'da gece subs kanalı abunatçılar. Bizi kuzatı bu aratken barca vatandaşlar. Hem yutlar YouTube kuzatı uçlar, çarbaşı kubazlar. Bugün sizler için Farg'ona bo'ladi. Qoratepa shaharchasidagi mol qo'y bozorini tanishtirib boramiz. Hafta kuniga yakshanba 8 noyabr narxlardan tanishib boring. Ko'chat mol qo'ylar juda ham ko'p chiqibdi. Bugun narxlar biroz arzonlaganga o'xshadi. Yana videoda uni ko'rishingiz mumkin albatta. Videolarimizni yoqayotgan bo'lsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizda mehmon bo'lganlar, ekranning pastki qismida qizil podpisatsiya tugmasi bor, o'shani bir marta yozib qo'ying. Shunda biz kirib borayotgan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib borasiz. Mana shu navbatchamizni bozorda 5 100 000 so'm hozirda barakasi bo'ldi. Mana savdo qilib olishdi. 5 100 000 so'mga shu navbatchi. Kimda mana shunaqa navbatchalar bo'lsa, narxlarini solishtirib ko'rishingiz mumkin. 51 ga mana olindi barakasi. Bizni bu tarafdan quyosh tushib qolyapti biroz. Va narigi tarafdan olamiz yana. Mana ikkinchi tarafdan ko'rsatyapmiz. 51 ga olingan navbatchi. Buni boqsa zo'r bo'ladi mana. Girf tanish. Hamidjonim, pinjoy yaqin girf tanish ham bo'ladi. 51. Ushbu Olaparda navbatchimiz bozorda hozirda 7,5 million so'm savdosi bo'lyapti. Berishmayapti mana navbatchi Olaparda. Mana. 7,5 ga berilayotgan navbatchi. Yaxshi holatda ekan navbatchi. Obordimi boqadiganlar olib turib boqsa zo'r bo'ladi. Mana orqalaridan. Yana navbatlardan ko'rsatamiz mana shu navbatchani. Bozordan 10 400 000 so'm qilishdi bu. Hali yosh navbatchi buni olib turib bemalasa zo'r bo'ladi mana. 10 400 ga hozirda berishmayapti ekan navbatchi. Hozir bir qator orqasidan ko'rsatamiz. Orqalaridan. Instagram'da ekan. YouTube. Navbatchilar. Buni turib boqilish kerak. Mana boqiladigan navbatlardan hali bu bo'yi sohaga yetilibdi. Endi buni yemlansa chiroyli holatga kelib qoladi navbat. Ana shu navbatchamiz bozorda 5 700 000 so'm savdosi bo'lyapti berishmayapti. Navbatchi 5 700 000 so'mga. Bozordan ko'rishingiz mumkin yaxshi holatdagilardan. Yana navbatchilardan ko'rsatsak bozorda mana kechalchalardan o'zimiz jaydari navbatchilardan bozorda mana shu navbatchi 7,5 million so'm savdo qilishdi. Buni 7,5 desa juftiga 14 million so'm. Hozir bir qator yana ko'rsatamiz. Narigi taraflardan ham olib turib. 7,5 million so'm shu navbatchiga berilmayapti ekan. Ikkinchisi mana. Zo'r chiroyli mana ko'chatchalardan. Mana ikkinchisi. Mana bozordagi hozirgina 6,5 million so'm qilingani. Mana shu navbatchi 6,5 million so'm bo'lgan ko'chat yosh. Oltirib boqsa вообще zo'r foyda qiladi mana shu navbatchilardan. 6,5 million so'mga mana shu navbatchamiz berilmayapti. Bu 7 million so'm, 7,5 million so'm. Yana g'unajilari bor mana. Mana shu ikkita g'unajimiz jupiga 10 million so'm bo'ldi. Jup savdo bo'libdi, mana 10 million so'mga berishmayapti. Birinchisi. Mana ikkinchisi. İkincisi bu. İkalasının 10 milyon son bozorda savdo qilish yaptı. Yerişme yaptı. Kimda mana shunaqa navbatchalari bo'lsa, mana sotilganlarni ko'rsatyapmiz. Bir qator narxni solishtirishingiz mumkin. Mana shu navbatchamiz hozirda
4 milyon 350 bin so'mga olinibdi mana. 4 milyon 350 bin so'mga mashina navbatchi. Agar shunaqa navbatchilar bor, insonlar bo'lsa, narxini qator ko'rishingiz mumkin navbatchilar narxini. Zo'r. 4 milyon 350 bin so'mga mana shu savdo qilib olindi bozorda. Mana yana g'unajinlardan ko'rsatsak, mana shu g'unajimiz 4250 ga berishmayapti ekan. Mana quyosh chiqib qolyapti bu tarafdan. 4250 ming so'mga shu g'unajin berilmayapti. Yana novvoschalardan, mana shu novvoschamiz 4 800 000 so'm bozor savdo qildi, berilmadi. Turmun 800 000 so'm mana. Avvalgilardan 3,5 milyon bo'lsa berib yuboraman deyshapti akalarimiz mana. Bozorda 3,5 million so'mga beramiz deyshapti, hali savdosi bo'lgani yo'q ekan. Uzr, avtobus tushib qolyapti bu tarafdan, bu tarafdan olish iloji yo'q, bu tarafdan avtobus tushyapti. Mana bu narsalar 7 million kam bor deyshapti, 5 million 700 ga berishmayapti mana. Navbatchani. Zo'r. Bir qator orqasidan ko'rsatamiz. 5700 ga berilmayapti mana shu navbatchi. Mana shu g'unajidan savdo qilib olindi. 50 ming kam 4 millionga olishibdi mana, ketdi. Mana shu g'unajimizni bozorda savdo qilib olishibdi mana 5 million 400 ming so'mga. 5 million 400 ga mana shu g'unajimizni olishibdi mana hozirda. Ancha uzun ekan mana, ko'rishingiz mumkin, stiker qiladigan g'unajin ekan. Buni olib turib boqsa zo'r bo'ladi. Biroz aroqroq uni yemlash kerak, biroz oxirini yaxshiroq qilsa o'ziga kelib qoladi. Bo'g'oz g'unajilari narxini so'rashayotganda, mana bo'g'oz g'unajilaridan bu biroz pastroq bo'lsa ham, bo'g'oz degan 5 oylik 6 million 300 ga mana shuni berishmayapti. Million 300 ming so'm 5 oylik bo'g'oz. Mana shu olov g'unajini hozir bozorda savdo qilib olishibdi mana. 7 million 600 ming so'mga. Hozir orqasidan ko'rsatamiz. Ipni almashtirishyapti. 5 oylik bo'g'oz. Ketdi. 7 million 600 ming so'mga olinibdi. 5 oylik bo'g'oz 7 million 600 ming so'm. Avtodishash. G'unajinchamiz jupiga savdo bo'lyapti 14 million so'mga, bu birinchisi. Ular tug'magan bo'g'oz deyishyapti, o'zi necha oylik bo'g'ozligini bilishmayapti to'g'risi. Ammo lekin bo'g'ozliga javob 7 milliondan jupiga 14 million so'm savdo bo'lyapti. Birinchisi, ikkinchisi ham narigi tarafdan ko'rsatmoqda savdosi bo'lyapti. Ikkinchisi shag'unajon bu tarafdan ko'rsatsak chiroyliroq. Ikkalasi 14 million 50 ming so'm bo'ladi. Yana 50 ming so'm qo'shishdi. Bo'g'ozlardan. Zo'r ekan. Hali tug'magan, bir necha tug'ishiga mana bular. Mana bo'g'ozlardan savdo qilib olinganlari mana. Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz, 8 oylik bo'g'oz hozirda. Mana hozirda 9 million so'mga baraka qilib olindi. 9 million so'mga mana savdo qilib olishdi bozorda bo'g'ozlardan 8 oylik bo'g'oz.
Ha, ena bolalardan ko'rsatib, bolasi o'g'onadincha, sigirimiz bolasi. Bu bolasi 3-chi bolasi, qorindan yana 4-chisi ekan. 3 oylik bo'g'oz hozirda. Mana shu sigirimiz. Sutiga kelsak 5 litr sut beryapti hozirda. Mana 3-chi bolasi, qornagi 3-chisi. 3 oylik bo'g'oz hozirda narxi 10 million 400 ming so'mgacha mana ko'tarildi. 10 million 400 ming so'mgacha ko'tarildi. Berishmadi mana bolasini ko'rsatib bir. Bolasi mana yosh. 16 oladan kichik kichkina mana. İkincisi mana sigirda o'zida kelsak. Biroz qoli araroq, lekin buni yemlansa yaxshi bo'lib qoladi mana. Buni boqsa boqadigan insonlar yemini yaxshi berilsa mana o'zgaradi sigir. Sut hozirda 5 litr beryapti, yaxshiroq esa yana suti ko'payadi bularda. Mana o'zimizning sigirlardan ko'rsatyapmiz sizlarga. Mana yana bolalardan ko'rsatdik, bolasi o'g'onadincha. Sigirimiz o'zi biroz aroqroq ekan, buni yemlash kerak boqiladiganlardan. Bozorda 8 million 800 ming so'm savdo qilishdi, yana bolalar berishmayapti. 8 million 800 ga mana yana bolalarni narxlarini so'raganlar uchun narxlarni chiqarib boryapmiz. Sutiga kelsa 5 litr sut beradi hozirda. 5 litr sut beradi mana. Olasan ko'rsatam. 3-chi tug'ishiga bolasi, bolasi 4-5 oylik bo'lib qopti. 88 ga berilmayapti mashina bolalar. Mana shu sigirimiz bozorda 6 million 400 ming so'm savdosi bo'lyapti. 6 million 400 ga berishmayapti. 4 oylik bo'g'oz, 3ta tuqqan 4-chisiga bo'g'oz. Mana sigirimiz sutiga kelsa 5 litrgacha sut beradi hozirda. Mana narxlari ko'rishingiz mumkin, sigirni o'zi mana 4 oylik bo'g'oz hozirda. Orqalardan, yonlardan ko'rishingiz mumkin. Yana bolalardan yana ko'rsatamiz. Yana bola bolasi o'g'onadigan variantda 3ta tuqqan. Bolasi 3-chisi hozirda yana 5 litr suti bor. Bozorda 13 ming so'm kam bor deyishyapti, hali savdo qilishgani yo'q. Bu bolasini ham ko'rsatamiz. Mana bolasi 16-chi. Deyarli onasiga yetib qopti. Ko'rishingiz mumkin 13 million so'm jupiga. Bozorda narxi tushyapti. 5 litr suti bor mana. Yana bola sigirlardan. Qo'y bozoridan videolarni boshladik. Mana shu ikkita solag'imiz jupaga 31 bozor savdo qilishibdi. 3 million 100 ming so'm jupaga. Bo'g'oz deyishyapti. Nechta tuqqanigan bishmidanlar. Lekin 31 savdo bo'libdi. 1 million 550 ming so'mdan. Donasiga savdo bo'libdi mana jupaga 31. Qo'ylarda narxlari sanashtirib boramiz. Mana shu solag'imiz 1 million 760 ming so'm savdo bo'libdi mana. 1 million 760 ming so'mga savdo berilmayapti ekan. Ha, Qo'chqorning bozorida 2 million 100 ming so'm savdo bo'libdi. 2 million 100 ga berishmadi. Ha, rasmga. Videoga olyapman. Mana Qo'chqorchalar 25 baho bo'libdi. 25 degani 2 million 500 ming so'm. Jupiga. Ikkita solig'imiz bozorda 4,5 million so'm. Kam bor deyishyapti jupiga 4,5 million so'm kam bor. Solig'lar. Semirgan ancha yaxshi so'roqlar ekan ko'rishganlaridan. Ha, solig'lardan ko'rsatsak, 3tasini 1 million 100 ming so'mdan berishmayapti ekan mana. Esha bora bakam. Sanda. Hava endi. Ha, bir giriş.
همینا بگید باشقدر سیستا تکه برای سنگه سلام بوان آه تکری بر می بروی نه باشا نمی بروی آه کوی لردن پروش کوی پروش نسته هستیم بروی ماشو کس خواهشان بری میگن 700 میسون بازاره ساده خلی شدی کن بر میگن 700 میسون Ana, yana qo'chqorlardan, katta qo'chqorimiz 2 million 100 ming so'm bozorda savdo qilishyapti ekan. Egalari berishmayapti mana shuni. 2 million 100 ming so'mga mana qo'chqor. Mana yana qo'chqorlardan ko'rsatamiz. Birinchi so'z ushlab turganlari 2 million 400 ming so'm, 300 ming so'm, 2 million 400 ming so'm bo'pti mana. 2 milyon 300 ve 2 milyon 400 milyon önce koşkorlar. Hazırda sodası gol yaptı. 20 maça 20 turge belirli erken koşkorlar. Sologlarımız nakal kesik. 950 milyon birincisi buldu, ikincisi boğaz. 1 milyon 400 buldu. 1 milyon 400 milyon bozorda savdo qilishibdi berishmayapti. Bu qo'chqor ekan hozir bu. İkincisi solda mı so'raymiz ekan. İkincisi qo'chqor ekan shuning uchun qimmat yuribdi ekan mana. 1 milyon 400 milyonga berishmayapti. Mana mana qo'zalar, qo'chqorchalar bozorda 3 milyon 600 milyon uchovi savdo bo'libdi berishmayapti mana. 3 milyon 600 milyonga uchovini. Aşağı çıralı bulup durgan koşkarlarımız bazarda 2 milyon 200 milyon sonra ikide sarı verilmaktı. Korasına 2 milyonga verişmaktı. Bunlar da 2 milyon 200'den verişmaktı bana koşkarlar. Bunu yaptırıp yemlaşan burası. Şunlar soyuk çayın bolu uğradı bana. Sonra koşkarlardan. Yemlediğin insanlar olsa bunu yemlaşan bundan da katta bu pitadı bana. Adam bol yaptı. Kızılı 1.5 ming, sarı 1.5 ming, sarışkalar 3 ming, kottası 3.5 ming. 3.5 ming var. Piyozlar 1.5 ming so'm piyoz narxlari.